Meyde sıme diyen spesyal hani top değil. Spesyal ne? Kras kasiyem küyük etmeyedi. Bu yani spesyal ne çıkar kras kasiyem? Hmm, yanlışım ana. Keyin bu tolib qolsa nima deb tozalanadi? Tolib qolsa bu katta pechkamiz, buni bo'yi 1.30, endi 50 har doimgidek ko'pchilik biladi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Andijonga kelganmiz. Andijonlik usakalarimiz ajoyib pechkalarni yasab qo'yishgan ekan. Sizlarga buni obzorni qilish uchun yetib kelganmiz. Akalar, bu pechkalarda sezoni endi keldi. Sabab bu pechkalar xonani o'rtasiga qo'yilganligi uchun yozda qurilish bo'layotgan paytda yoki yozda loy qiladigan paytda siz mana shu pechkalarni bemalol o'rnatkizib olishingiz mumkin. Bu yerda yangi pechkalarda har xil variantlari kelgan va har doimgi videolarimizda ko'radigan o'sha ovqat qilsa bo'ladigan hammabob degan pechkalar ham bor. Xudo xolasa videolarda barchasini sizlarga ma'lumotlarini, narxlarini, dastavkalarini sizlarga to'liq aytib o'tamiz. Videorolikimizni oxirigacha tomosha qilasizlar. Lekin pechkaning yonishiga qaranglar akalar. Mana yonishini ko'rib, kofe ichib o'tiradigan joy ekan-da. Azal aka, bu oynasi sinib ketmaydimi ishqilib? Yo'q, inshaalloh oynasi sinib ketmaydi. Sinmaydigan spesial to'p. Spesial. Kraskasi ham kuyib ketmaydi. Bu ham spesial chiqqan kraskasi ham. O'zlariga tanish bo'lgan Azal aka bilan birgalikda yana aytib o'tamiz. Yangiliklar mana shular-a, xudo xolasa. Shularimiz ham. Bitta abzorni beraylik, nima qulayligi bor bu pechkaning? Buni biz bundan afzalligi dizayn tomonidan ham chiroyli, ham bundan katta xonalari bemalol ikkita xonani zo'q qilib inshaalloh isitadi. Shunaqa Azal aka va ham vaqti ham bular kamchi bulardan qaraganda. Ha, spesial bu yerga anaqa to'siqlar qo'yib albatta, kamaytirilgan albatta. Eng muhim joyi dizayn. Dizayni. Dahshat yuqurgan bo'lsa, pechka didini buzib qo'yadi degan bo'lsa, marhamat, bu naborot ochadi. Ochadi albatta inshaalloh. Naborot chiroyli, chiroy qo'shib bu pechkamiz. Hoy, hozir mana yonishini ko'rib turibsizlar. Yonishi mana. Keyin bu to'lib qolsa nima deb tozalanadi? To'lib qolsa mana buning ichida buni qo'ygan spesial mana qo'ygani. Mana issiqchi qo'limda navora mana boltlar boshini bo'shatasiz, shuni to'ldirasiz bemalol. Bu yerda duxobga ovqat qilsa bu bemalol bo'ladi. Keyin buni ko'pchiligi ashi yonishini ko'rib turib o'tiraman deganlar uchun ham spesial shuna qilib qo'y, mana bemalol ko'rib o'tiraz, bemalol mana ko'rib. Qana yonishlarini ko'rdingmi bemalol. Bu yerda ashi kuldoni har doimgi bu kuldoni ham kattaroq chem bulardan qaraganda. Bemalol olib kuldoni keng mana ichlari ham. Rasxoti qancha kuniga? Bular rasxoti 8 kilo. Rasxoti ozda bularda? Oz, albatta. Ikkita xonani qisadi lekin. Ikkita xonani qisadi. O'zingiz uyingiz ham shunaqa pechka. Shunday qurganmiz o'zimiz ham inshaalloh, ha. Oynasi yo'qdan qo'ygan? Oynasi yo'qdan qo'yilgan, просто meniki bundan qo'yilgan edi. Endi keyingi xonani bundan qo'ymoqchiman o'zim ham. Sirani. Bu orqasi shunaqa ko'rinishda bular. Orqa ko'rinishi mana albatta. Litsaning qalinligi necha? Bularimiz ikkita yonboshi 3.8, asosiy joyi 4.5 litsdan bo'ladi. Bu pechkalarimiz. Endi buni bu pechka mana qozon qo'yilgani bor, uni hozir tugab, uni qildigan olib qo'yishdi. Qozon qo'yilgan, qildigan, bu tomonga o'xshab qo'ydik. Mo, nimaga oynasiz variantimi bu? Bu oyna variant, kimgadir oynali bo'lsa, kimgadir oynasiz bo'ladi mana. Qilib beramiz. Bu yerdan kimgadir agar oynasiz desa, onasi qilib beramiz bu joyini ham. Lekin oynali bo'lsa chiroyli turadi bundan. Qarang, buni ham. So, nechta puldan qilib beryapsiz bular, aka? Oynaligi nima? Oynaligimiz bo'lsa, bularimizni 2 million 700 mingga beryapsiz bularimizni. 2 million 700 ming. Toshkentda 3 million 3 million atrofida sotiladi. Albatta, shuna Toshkentda gaplashib ko'ring, haqiqatan oramizda sa bundan boshqa dizaynlardan 3.5 million 3 million deyshayapti ekan. Ularni bildik. Chala narxida qilib berasiz. Albatta. Dastakalar bor O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha bor. Bu necha pulda mana bu? Xo'p, bunimizni oldingi narxi 2 million 400 2003 dan sotdik. Bularimiz hozir 2 million 150 ming qilib qo'ydik. 2 million 150 mingdan bo'ladi. Albatta, bularimiz ha. Roza Ramazon necha yillik bo'ladi? Bularimiz 4 yillikdan bo'ladi. 4 yillik. Hamma joy 4. Buni qulayligi bo'yicha ovqat pishirsa bo'ladi. Bu duxobkasi. Mana bu yerda ovqat sinib o'radi. Bu duxobkasi mana. Buni ham rasxotlari oz va gaz ulasa ham bo'ladi. Albatta, buni ham chekasiga gaz ulasa ikkita yonboshiga. A, bularimiz ham gazga moslagan mana ikkita yonboshiga buni ham. Ha, yonboshda gazga moslasa. Ramosning gaziga. Nech bu 2100 ming deysiz? Bu 2150 ming. Bularimizni oldingi narxi 1 million 900 800 dan sotdik. Bularimiz hozir 1 million 650 qilib qo'ydik. 1 million 650 ming. 150 ming. Agar sizdan kelsa, yana bir 50 uchun 1 million 600 qilib beraman agar vodani ko'rib kelsak. Buni o'rnatib berishlar qanaqa bo'ladi, azizlar aka? Bilishi ustalarimiz shu Andijon ichiga 800 mingda qurishyapti, oddiy omma cho'rning g'ishtdan. Agar albisovka desa, uni ham topib beraman ustalarni ham. Unisi ham va bunisi ham bor bizda. Ustalarimiz ham. Unutmayin, ustalar ham bor. Albatta. Bular maxsus ashi hayit, roza, ramazon, hayit to'ri anapasiga aksiya qilib ham tushirib qo'ydik axlar bularimizni. Qarali, mana ko'rib turibsizlar. Endi bitta xona o'ziga bo'lsa, bitta xona o'ziga mana shu pechkalar bular 1 milliondan tanlashi. Tanlashi 1 million. Bu katta katta pechkamiz, buni bo'yi 1.30, endi 50 har doimgidek ko'pchilik biladi. Bu ashi katta zallagan bo'lsa, buni ham 2 million 150 ming qilib qo'ydik aksiya qilib. Mana uni razmerini aytib o'tmasiz. Asosiy menga mana shu yomon qiziqtirdi. Asosiy bunimizni razmeri bo'yi 1.15 bo'ladi. Bunaqasiga 50. Bunaqasiga 50.
Bo'yi 1.15. O'natayotganda qancha joy tashlab ketish kerak? Joyini 1.50 ga, endini 80 ta tashlab ketsa bo'ladi. Hozir qarang, yozgi kunida sezon boshlanadi, bilasiz o'zingiz. Mana 2 yildan beri akamiz bilan ishlagan bo'lsak, asosan shu yozda va yozda oxirlar, kuzga yaqin. Shunga, loyishadigan sezon, albatta. Qishda kamroq. Kamroq qishda, chunki sovuq bo'ladi, loy ham ishlamaydi, yozda sotib ishlaydi. Xo'sh, mana shuni endi uyini o'rtasini buzib o'rnatsa ham bo'ladi? Albatta, buzamiz bo'ladi, ha. Uyini buzini o'rtasini buzib, agar eski pechka bo'lsa, ustalarimiz o'zlari borishib, ashyo eski pechkani o'rnini buzib, buni qurib kelishadi ustalarimiz. Ustalar ham boradi? Albatta. Endi yangi qurayotgan bo'lsa, siz aytib o'tgan razmerda joy tashlab ketish kerak. Ha, 1.50 ga 80 tashlab bo'lish kerak endi. Zo'r. Ikkita xona ham, rasvoti oz, vashim zo'r bo'lar ekan, menga yoqdi. Zo'r, dastavka masalalari qanaqa bo'ladi? Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab kelishiga narxini beramiz, ha. Kelishiga narxi bo'ladi. Telegram, WhatsApplar bor. Bor, albatta, bizning masalamiz bor. Agar kimga bunaqa kachalak bo'lsa, bundan qilyapsiz kachalagan mana. Kachalami? Bu hozir oddiy holatda mana. Vali bitka yo, agar kimga o'zi bitkizib sotaman, shunaqa tayyor holda qilib beraman desa, bunaqa beraman. Agar yo, bizga bitkizib beraman desa, polni bitkizib qilib beraman. Agar shu holatda bularimiz narxi 1 million so'm. Shu holatda turganlari. Tushunarli. Akalar, aloqaga chiqishlar mumkin. Telefon raqamlarni ekranda qoldiramiz. Xudo xohlasa, mashpechkadan olinglar, men qiziqdim mashpechkaga.